beradi hikmatni. Alloh Rabbil izzat har kimniki xohlasa va har kimgaki hikmat berildi. Faqat utiya khayran kaseera, bidun shak yaqinan berildi unga xayr kasir, ko'ptarin xayr, umdatarin xayr o'sha insonga berildiki hikmat berilgan bo'lsa. Va ma yadhakkaru illa ulul albab, pand nasihat ibrat olmaydi illo magar sohibon aql, sohibon dark va nasihatni qabul qiladi. Umdatarin mufassirin, mutaxassisin mufassirin mehribonlik qiladilar. Murod az hikmat ilmdir. Har kimga ki ilm berildi, unga xayr kasir berildi. Umdatarin xayr, behtarin xayr o'sha insonga berildiki ilmi bo'lsa, johil bo'lmasa, uni Alloh Rabbil izzat unga xayr kasir berildi. Xudovand mehribonlik qildi Qur'on azim ishanga. Janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mehribonlik qiladilar. Talabul ilmi farizatun ala kulli muslimin. Talab ilm farzda har musliminga. Har musulmonga talab ilm farz deydilar. Va fi rivoyatin ukhra va muslima talabul ilmi farizatun ala kulli muslimin va muslima ham kelgan. Talab ilm farzdir. Har amali ki qilasiz, pesh az amaldan ilgari o'sha ishni bilishlik farzdir. Ilmi farzdir. Olib sotasiz bir narsani olasiz, bir narsani sotasiz, shuni talab ilmi farzdir. Va hamchinon ilmi faroiz, 5 vaqt namozi ilmi farz. Halol haromni bilishing uni ilmi farz. Olimlardan so'ralgan ekan, mal farzu qablal farz. Nima narsada farzki pesh az farzdan ilgari bilsa, nima narsadagina savol bo'lgan ekan. Faqala al ilmu qabla al amal, ilmu ki pesh az amal qilmasdan ilgari ilm farz deb aytilgan. Boz va in qala mal farzu fil farz. Boz savol bo'lgan ekan, farz dichga farz nima narsadagina so'yib. Faqala al ikhlas fil ilmi wal amal, ixlos qilishi ilmiga va amalga. Boz savol bo'lgan ekan, mal farzu ba'da al amal, nima narsada farz ba'da az amaldan nima narsa farzdir? Al xavf va rijo, qo'rqishlik va umidvor bo'lishlik. Aziz musulmonlar, agar xohlaysizki dunyo va oxiratga maqom martabangiz baland bo'lsa, tahsil ilm qiling. Tahsil ilmga qadam urasiz. Malaika-i muqarrabin Alloh Rabbil izzat bollarini, qanotlarini talib ilmni oyog'ini tagiga hamg'or qiladi, yozadi. Bu ummat shunday bir umdatarin ummatiki ro'y jihodga ketadi. Alloh Rabbil izzat ikki joyga infiru degan, falawla nafara min kulli firqatin, nima uchun bir guruh, bir jamoat chiqmaydiki li tafaqqahu fi din, to'nk tafaqqu dar din, ta'lim dar dinga qilsa. Yana bir joydiga Xudoning infiru xifafan va siqala, chiqinglar ro'y Allohga jihodga, subuk dosh bo'lib, qo'llaringizga bir narsa bo'lsin bo'lmasin, homildor bo'ling bo'lmang, chiqing. Ikki joyga Xudoning aytgan boyat chiqsin. Bir joyki jihodga, jangga mukammal chiqsin degan, bir joy ilmga chiqsin degan. Afsuski bizda xeyr ilmdan aqabga qolganmiz aziz musulmonlar. Ba'zi ulamoy muosirin mehribonlik qiladilar, ilmni taqsim va dini va dunyoviy qilmang. Agar ilmi diniki va maqsadi niyatiki dunyo uchun o'qilgan bo'lsa, u ilmi din emas, ilmi dunyoda. Agar ilmi diniki va g'araziki tahsil bir talab qiladiki, men dunyo topadi, bu ilmi dunyoda. Lekin bil muqobil bir nafar tahsil qiladi ilmni, bir nafar talab qiladi ilmni, ilmi asrini, lekin oxirat uchun bir taga ko'makim deysin deydi. Doktor bo'lay bir taga ko'makim deysin deydi, injener bo'lay bir taga ko'makim deysin deydi. Va har on narsaki bo'lay deydi, bir taga foydam deysin, mustafid bo'lsin mardum mendan deydi. Ana bu ilmi dinidir. Falihoz Alloh Rabbil izzat mehribonlik qildiki, hikmat berilgan insonga xayri kasir berildi deb Alloh Rabbil izzat oyi muborakli mehribonlik qildi.